O'zbekistonda ilk buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasi 2017-yilning 26-oktyabrida amalga oshirilgan edi. Shundan so'ng yana yuzlab bemorlarda bu amaliyot muvaffaqiyatli kechdi. Ular faol, sog'lom hayotga qaytdi. O'tgan davrda respublikada 1,5 mingdan ziyod buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasi amalga oshirilgan bo'lsa, birgina akademik Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida 1000 ta operatsiya muvaffaqiyatli bajarildi. O'tgan qisqa davrdagi ko'rsatkichlarga nazar tashlasak, akademik Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida 2018-yil 96 ta, 2019-yil 90 ta, 2020-yilda 104 ta, 2021-yilga kelib 257 ta, o'tgan yil esa 307 ta buyrak transplantatsiyasi muvaffaqiyatli bajarildi. Albatta, statistik ma'lumotlar natijaning umumiy manzarasini aks ettiradi, ammo har bir raqamning ortida saqlab qolingan bir hayot, o'zgargan, yaxshilangan bir taqdir mujassam. Sharoit va imkoniyat bunga zamin yaratdi. Davlatning qo'llab-quvvatlashi tobora rivojlanib borayotgan tibbiy malaka, moddiy texnik ta'minot hamda yaqinlarning bir-biriga mehru e'tibori. Bizda donor topish emas, donor tanlash imkoniyati ham bor deyshyapti shifokorlar. Xuddi ana shunday, davlat ham bemor fuqarolarga, yurtdoshlarimizga xuddi yaqinlaridek g'amxo'rlik, mehr, e'tibor ko'rsatmoqda. Aynan mana shu omillar so'nggi yillarda tibbiyotimizda paydo bo'lgan transplantologiya sohasini keskin harakatga keltirib, shiddat bilan rivojlanishiga sabab bo'ldi. Asosiy transplantatsiyaga ruxsat haqiqatan 2017-yildan boshlab o'yling, transplantatsiya amaliyotiga ruxsat ochildi. Uje operatsiyalar kunma-kun 10 ta operatsiya qildi, keyin yil 98-da, keyin 88, 100-da hozirgi kunda 300-ga yaqin transplantatsiya amaliyotini bajaradi. Har kuni operatsiya? Har kun bitta 2 ta operatsiya bor. Bu degani rivojlangan davlatlarda ham bunaqa kalitsiya operatsiya kam. Natijamiz ularnikidan qolishmaydi, oshsa oshadi, qolishmaydi. Nima uchun natijamiz zo'r? Bir bemorni siz to'g'ri kelmaysiz, sog'lig'ingiz, otasida qon bosimi bor yo saxir bor, qand kasalligi bor. Biz inkor qilsak, boshqa donor olib keladi, amaksini olib keladi, amaksini o'rni olib keladi, tog'asini olib keladi. Men demoqchiman, bir transplantatsiya uchun vaqt keldi, 20 ta odam beraman deb keldi. Yuragini 20 ta odamdan albatta saylab yaxshini olasiz, sog'ini olasiz. Lekin chet elda bunaqa tanlov yo'q. Biz nima uchun xursandmiz? Davlat tomonidan yuqori texnologiya bizga olib berdilar. Ikkinchidan sharoit qilib berdilar. Kadrlarga qo'shimcha shtat berdilar. Oldin transplantolog, nefrologdan shtatlar bo'lmagan. Shtat berdi, oylik berdilar. Qancha yordam berdi? Biz hozir reanimatsiya bo'limidamiz. Kecha operatsiya bo'lgan bemorlar bo'limlarga o'tkazilishga tayyor bo'lib turibdi. Mana so'nggi 5-6 yilda 1000 taga uje buyrak transplantatsiya amaliyoti yetdi. Undan tashqari 50 ta jigar transplantatsiyasi qilindi. Bunga albatta davlatimiz rahbari tomonidan tibbiyotga bo'lgan e'tibor, mana jihozlanish ko'rib turganingizdek, operatsiya xonalarimiz, reanimatsiya bo'limlarimiz va bizani har bitta viloyatda viloyat filiallarimiz bor. Eng oxirgi rusumdagi asbob-uskunalar bilan jihozlanishi va undan tashqari mutaxassislarimiz chet ellarda, Janubiy Koreyada, Turkiyada, Hindiston va Rossiya federatsiyalarida borib malaka oshirishlari bu hammasi natijasini beryapti. Ehtiyoj juda ham ko'p. Markazimizda 2 ta bo'lim buyrak transplantatsiyasi bilan shug'ullanadi. Har hafta jigar transplantatsiyasi qilinadi. Xo'sh, buyrak transplantatsiyasini birinchilar qatorida boshdan o'tkazganlar hozir qanday ahvolda? Gemodializga tushishimni eshitgan paytimda o'ylaganman, menga endi boshqa yo'l yo'q bo'lsa kerak. Bir umr u holatda yurish, borib kelish bizga juda uzoq edi. 1 yil oshiq gemodializda yurdim, O'zbekistonda ochilganini eshitib, dializda har kuni vrachlarga aytardim, keyingi dializga men kelmayman, operatsiya bo'laman uje, deyardim. Ertaga operatsiya deb chaqirganda boshqacha bo'lganda, o'sha operatsiya bo'lishimni eshitganim, hech qanaqangi qo'rquv bo'lmagan, lekin operatsiyaga kirish jarayonida chunki dializdan qutulayotganim uchun rosa xursand bo'lganman. Tuzalishga, tezroq sog'ayishga, hamma qatori yashashga harakat qilganman. Ayam o'zim beraman deb turib olganlar, singlim ham bor edi, qarindosh urug'lar ham ana qildilar, lekin ayam boshidan oxirigacha ayam o'zlari turdilar, hamma analizlarni birga topshirdik. Hammasi to'g'ri keldi. Operatsiyadan keyin hozir mana 5 yildan oshiq vaqt o'tdi. Xuddi sog'lom odamdek hayot kechiraman. Operatsiyadan 1 yil o'tib, men universitetga o'qishga kirganman. Bu yil 4-bosqich
tugatdim. Diplom himoya qilaman bir oydan keyin. Reanimatsiyaga tushgandan keyin bildik uni buyrak yetishmovchilik boshlanganini, ya'ni buyraklari ikkalasi ham quriganligini. Xalqqa murojaat qildik, ishxonalarimga murojaat qildik. Moddiy tarafdan-da Hindistonni rejalashtirayotgandik-da, biz Hindistonga borganlardan ham so'rab surishtirdik. Yaqinga keyin imkoniyatingiz yetmaydi. Dori-darmon obera olmaysiz. Mayli nima bo'lsa ham, uyimni sotib bo'lsa ham, dori sizga yetkazishga harakat qilaman deb reja aligunda edi. Nefrologiya 5-chi bolnitsaga borsak, grudnoyda ochilgan-ku, opa deb qoldilar. Keyin keldik, bemorlarni ko'rsatdi. Ha, o'zimizda yaxshida, vaqti bemahal. Telefon qilamiz, kelib keta olamiz deb shuni shu xayolda shetda qildirdik. Prezidentimiz avvalo mingdan-ming rahmat. O'zimizda mana shu operatsiya peritsatkaga ruxsat berganlari uchun mingdan-ming rahmat. Darhaqiqat yaqin-yaqingacha buyrak transplantatsiyasi uchun yagona najot xorijga chiqish edi. Yashirishga hojat yo'q, topish tutishi hamin qadar oila uchun chet mamlakatda faqat diagnostika yoki mutaxassis bilan maslahatlashishning o'zi qo'l yetmas summalarga aylanadi. Shunga qaramay odamlar yaqinlarini hayotda saqlab qolish uchun katta tavakkal qilishga majbur bo'lishardi. 2017-yildan esa barchasi o'zgardi. Umrini va umidlarini gemodializ apparatigagina bog'laganlar mo'jizaga ro'baro kelgandek bo'lishdi. Ko'proq Indiyaga borishardi, Turkiyaga, Izroilga, Germaniyaga. Hozirgi kunda buyrak, jigar transplantatsiyalari, operatsiyalari davlat sug'urta fondi tomonidan qoplanib beriladi. Undan tashqari operatsiya bu bo'lgan kasallarga, nafaqat O'zbekistonda, chet elda operatsiya qildirib, shu transplantatsiya ilgari qilib kelgan kasallarga ham davlat tomonidan to'liq immunosupressor dorilar beriladi. Bilasiz, bemorlar operatsiya o'tkazgandan keyin umrbod dori ichishligi kerak. Prezidentimiz Ramazon oyiga topshiriq berganlar, shunaqa aksiya boshlanganmizdi. Mahalla jamg'armasi tomonidan bu davlat sug'urta fondidan tashqari yana qo'shimcha bemorlarga pul ajratgan, markazimizga pul ajratilgan. Ular qatorida o'sha buyrak transplantatsiyasi, jigar transplantatsiyasi, bolalarda tug'ma yurak nuqsonlari, kattalarda yurakdagi operatsiyalar, kardiojarrohlik operatsiyalari uchun alohida yana qo'shimcha mablag' ajratilgan. Aprel oyida markazimizda ikki smenali ish tashkillashtirganmiz. Operatsiyalar soni ko'paygan, chunki bemorlar soni ko'paygan uchun to'liq bepul ravishda o'tkazilyapti. Buyrak transplantatsiyasidan 90% davlat tomonidan, byudjet tomonidan, shu sug'urta fondidan qoplangan. Jigar transplantatsiyasini boshidan kechirgan bir ayol farzandlari qancha qiyinchilikdan boshlaridan o'tkazganlari, qancha qiyinchilik bilan chet elda yurganlari haqida ko'rsatib o'tdi. Endi shunda men ekspert bo'lib so'zga chiqib gapirdimki, o'yling bitta odamni taqdiri ko'rsatuvda ko'rib turibdi, qancha 30-40 ming dollardan 70 minggacha yaqin pul ketgan. Lekin davlat har kim shunaqa odamlarga necha yuztasiga ko'rsatadi. Uni xalq bilgan biladi, tushungan tushunadi. Demoqchiman, nima demoqchiman? Bu bir odamni taqdiri qancha qiyinchilik bo'lgan, lekin davlat tomonidan bu demoqchiman hozir tibbiyotga qaratilgan e'tibor kuchliligi. Uni chunki biz shifokorlar yurib bilamiz-da, kim mana oldilar oladigan bo'lsak, bir bemor uchun order deydi, shu bepul yotish uchun atiga oyiga 20 ta 15 ta kasalga transplantatsiya oladigan bo'lsak yo yurak operatsiya oladigan bo'lsak chegara bo'ladi. Shu oyda 20 ta yurak operatsiya bo'ladi, 20 ta buyrak misol uchun. Operatsiyaga muhtoj odamlar 100 ga yaqin, buyrak operatsiya uchun 500 ga yaqin odamlar, qatta 20 ta. Nima bo'ladi oyiga? Hozir kunga kirib sug'urta sistemasiga o'tildi, u ham davlat tomonidan qoplab turadi. Demoqchi hozir cheksiz kuniga nechta qilsa, kuniga o'ling, qilsa ham qilgan, oyiga chegara yo'q. Transplantologiya shunday murakkab jarrohlik amaliyoti bugun tumanlarda bemorlarning yashash joyidagi shifoxonalarda o'tkazilayotgani ayni haqiqat. Sharoit, jahon standartiga mos uskunalar va salohiyatli jamoa bilan barchasini uddalash mumkin ekan. Ishonasizmi, har birda rejamiz bo'ladi. Bir viloyatga boradigan bo'lsak, bu hafta 3 ta Xorazm viloyatida, 2 ta Surxondaryo viloyatida shu reja bilan Qoraqalpog'iston Respublikasiga borib qoldik. Rejadagi operatsiyani tugatdik. Hozirgi vazirimiz yo'q, hech qayerga ketmaysizlar. Shu yerda nechta odam transplantatsiya bo'lmoqchi bo'lsa, hammasini operatsiya qilasizlar. Pul tomondan men topishaman, birlashib davlatdan. Sizlar faqat operatsiya qilasizlar. Fiskani ko'tardik, u yoqdagi navbatlar bizdagi Toshkentdagi turgan navbatni hammasi ko'tardik. Operatsiyani har kun qilishni boshladik. Endi har bir operatsiya uchun bilasiz, doriga mablag' kerak. Hokimlar bizga har kun dorilarni bemorga yetkazib berdi. Men nima demoqchiman? O'yling, bir paytlar Hindistonlarni bular tasavvur qila olmagan borishi. Transplantologiyani o'yling, hozir kunda o'zini yashash joyida, tumanida yo
viloyatida qildik operatsiyani. Oddiy chet elga bir odam boraman desa, 3 kishi boradi, 4 kishi boradi. Bemor, donor va qarindoshi. Kimdir qarab turish kerak. Shu ularni chiptasini puliga borish, operatsiyani qo'yavering, mehmonxonasini qo'yavering, chiptasini puliga hozir O'zbekistonda transplantatsiya amaliyotini bajaradi. Содан қуанып кетіп қан жаңа қуанышымда шек жоқ жаңа жерден беремін деген еді. Сүт диализде жатыр келінім деген шөп боп қалды. Топ толық сұп сұлу нашар. Шөп боп қалды ғой жаңа. Енді оғырақ май төгір нетті. Содан респансияда құндыз деген браш қарат. Сол айтты апа деді. Кейінгі шегім бен деді. Алдыға нете беріңдер деді. Ес сат қылмайды деді. Хәммесі болады деді. Аман шығады деді. Азғантай несін пластикке салып бер 26 миллион алып кірді деді. 6,5 сағат болды. Қайттан келгендей болады да дүнияға. Палатасына кіріп бардым. Келін маңлайынан сүйдім. Жаным аман қалдың ба деп. Өлет деп қойды, әмі өлет деп қойды. Енді бір айлық өмірі бар ма, жоқ па деп қойды да. Шетел түгелі қызыма Ташкентке де апара алмайтын ем мен, Ташкентке де апара алмайтын ем. Президентімізге, бірінші мәрте президентімізге рахмет айтаман, осындай шариат жаратып, Қарақалпақстанның өзінің ішінде сондай ауыр операцияларды істетіп, мыңда бір рахметімді айтаман. Минаттаршылығым шексіз оған, не? Алғысларым көп оған. Айтып жеткізе алмаймын. Рахмет. Дүния тұрғанша тұрсын деп өзім патия бердім сол кезлерімді. Диализге бір жылдай қатынадым. Диализге бір кіріп шығуының өзі қатты қиын енді. Көз алдыңа қызым келеді, өзі бір перзентім бар. Операция істетсеңіз болады екен деген. Сенім пайда болды ауам. Шетелге баруға мүмкіндіктеріміз жетіспейді ұлыма. Дәрі-дарманға да мемлекет тарапынан айтып жәрдем беріп жатыр хамме жаны. Президентімізге рахмет. Ниетлеріміз бар еді ауам. Соларды көретін болдым. Неде жүргенімде қатты ойлайтынмын. Қызымды ендігіден былай өсіру арман болып қалмас па екен, оны үлкен нелерге оқуларға кіргіземін ба, сондай арманлар болды. Мемлекет тарапынан әйтеуір хәмме жағынан жәрдем беріліп жатырды біздерге, көптен көп президентімізге рахметлерімді айтамын. Докторлар билан маслихатлашганимиздан сонг зудлик билан бюрак трансплантатсиясини амалга ошириш тавсия қилинди ва бунинг учун катта маблағ кетади. Бу нарсани бизнинг имконимиз йўқ-оғида. Toshkent шаҳрига бордик. Akademik Vahif nomidagi klinikaga. U yerda doktorlar bilan maslahatlashib, dadam bilan metasmotrdan o'tdik va dadamning buyragi menga to'g'ri keladigan bo'ldi. Operatsiya o'sha yerda bo'ladigan bo'ldi, Vobkent tumanida. Toshkentdan doktorlar keldi. Birinchi marta rayon miqyosida buyrak ko'chirib o'tkazish murakkab operatsiya shu yerda bo'lib o'tdi. Operatsiyagacha o'g'limni holatini ko'rib yuragim ezilardi. Uni operatsiyaga kirganimizda yuragimiz xotirjam kirib ketdik. Operatsiyadan qanday chiqamizni ham bilmaymiz. Shu darajada qo'llar yengil. Lekin doktorlar olim doktorlar ekan. O'shanda men bildim, shu doktorlarimiz Alloh tomonidan bizga berilgan oxalatli farishtalar ekan. Ona o'zini farzandiga qanday mehr berib qaraydigan bo'lsa, bizga ham ashidagi medpersonal shunday mehr berib qaradi. Shu inson manfaatlari uchun xizmat qilayotganini yana bir isboti shu operatsiyamiz bepul bo'ldi. Men 10 kundan oshirayotgan bo'lsam, o'g'lim 2 hafta oshirayotgan bo'lsa, dori-darmoniga ham banasidan sarflangan. Oziq-ovqatiga ham to'laganimiz yo'q. Bepul bo'ldi ham. Mana shu inson qadri bo'lsa kerak menimcha. 2022-yilda 305 ta buyrak transplantatsiyasi amaliyoti o'tkazilgan bo'lsa, shulardan 67 tasi hududlarda amalga oshirilgan. Mutaxassislarimiz nafaqat bu yerda kuniga operatsiya qilinadi, bizda 3 ta mobil guruh yaratilgan. Barcha viloyatdagi filiallarda borib, o'sha buyrak transplantatsiya amaliyotini o'tkazib kelishadi. Bundan tashqari 2022-yilda shunaqa tajriba qildik. Tumanlarga tushib buyrak transplantatsiyasi amaliyoti o'tkazildi. Qoraqalpog'istonda Beruniy tumani, Surxondaryo viloyatida Dino tumanida qilindi, Buxoro viloyatida Vobkent tumanida borib o'sha tumanga borib shunaqa yuqori texnologik operatsiya amalga oshirildi. 1000 taga yaqin operatsiya qilingan bo'lsa, 70 tasi chet el fuqarolari. Chet el fuqarolari kelib bizga operatsiya buyrak transplantatsiyasi o'tkazganlar ham bor. Baribir ham prezident gaplari to'g'ri, markazlar nafaqat markazga tumanlarga ham qarash kerak. O'zbekiston uchun xizmat qilish kerak. Isbotini topdi-da. Mana hozirgi kunda 200 ga yaqin mutaxassis tayyorlandik. Hozirgi kunda mana Samarqand viloyati o'zi mustaqil boshladi. Endi mana Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan Xorazm mustaqil qilmoqchi. U yerlarda ham bo'lsa, oddiy
Bizdeki nabatlar kamayadı da. Yurda hazırlığı, cihazlar taşkenlikten bizdekiden karışmıyordu. Bizdeki kiledigen teknikadan kuprağı hem ki vardı. Ben Samarkan vilayeti de bu yanımızda uçtu laparoskopiski aparat kep kaldı. İki tas bizde yeterdi, üçüncüsü de hayranımız dedi. Vırpayetle bizim üç yıla kütkenmiz. Hazır üç ay içinde üçte katta bu niçi min dolarla turadigen cihazlar da. O da dinav tuvanı oladigen bizde koronografi aparat bu. Oldun taşkenin uzun da bugün. Hazır vilayetimiz tuvanda. Dino tumanda bor. Qizimni doktorlar endi og'ir vaziyatga deb diarizga qabul qilishdi. 3 yil shu diarizga borib kelib qatnab, Dino tumaniga shu prezidentimiz sharofati bilan buyrak ko'chirish operatsiyasiga bizni tayyorladi. Hayolimizga yo'q narsa bo'ldi. O'zim ishonmasdim qizimni bu yaxshi bo'lib ketishiga. Necha yil qiynalib, gemodializ tayiga ahvol og'irlashib sharoitimiz yo'qligi uchun joyga shu diarizga ham borolmagan kunlarimiz bo'lgan. Ona ichidan qandayligini farzandini o'zi biladi-da. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Bizga shu sharoitlarni, shu imkoniyatlar bergani uchun, bizda bunaqa operatsiyaga pulimiz yo'qligi uchun hamma mablag', hamma nimani davlat tarafdan bizga yordam qildi. Endi farzand uchun ona jondan ham kechar ekanda o'zim donor bo'lishga rozilik berib, o'zim shu qizimga buyragim berganman. Qizim yaxshi bo'lsa men yaxshi. Ko'z oldimda qizim dunyoga qaytib kelganini ko'rganimdan xursand bo'lganman. Doktorlar Denov tumaniga kelgani bu biz katta baxt men uchun. Prezidentimizga tashakkurlar aytaman. Gulsanam 13 yoshda. Ko'pincha u sog'lom buyrakni tasvirlaydi, chizadi, yasaydi, chunki qurigan, ishdan chiqqan buyrak bilan yashashga intilish nimaligini yaxshi biladi. Lekin bugun u sog'lom. O'tgan yili qizaloqqa onasining buyragini ko'chirib o'tkazishdi. Avvalambor oyimga rahmat. Meni mana shu dunyoga saqlab qo'ygan uchun katta rahmat aytaman. Hozir oldingidan ko'proq o'qishga qiziqaman. Shu shifokorlar kabi shifokor bo'lgim keladi meni ham. O'zim yashaganman mana. Buyrakning tuzilishi. Bu ikkita qurigan buyrak. Bunisi yangi qo'yilgan buyrak. Yana bir yangilik. Endi buyrak yetishmovchiligidan aziyat chekkan kichik yoshdagi bolalarda ham transplantatsiya amaliyoti o'tkaziladi. Hozir O'rta Osiyo mintaqasida surunkali buyrak yetishmovchiligi, surunkali glomerul nefrit kasalligi ko'p uchraydi. Endi yosh bolachalarni oladigan bo'lsak, masalan 2-3-4 yoshli bolalarda tug'ma nuqsonlardan keyingi ortirilgan buyrak yetishmovchiligi kelib chiqadi. Ko'p bolachalar masalan gemodializ muolajasini oladi. Bundan chiqishning yagona yo'li faqat buyrak o'chirib o'tkazish amaliyoti. Mana bizning Rossiya davlatida bo'lib akademik Shumukov nomidagi xirurgiya markazining buyrak transplantatsiyasi bo'limida malaka oshirib qaytdik. Ko'zlangan maqsad bemorlar uchun biz hozir yangi gorizont ochmoqchimiz. Ya'ni oldin faqat biz o'rta va yuqori yoshdagi bemorlarga buyrak transplantatsiyasi amaliyotini oshirgan bo'lsak, endi hozir kichik yoshdagi bo'lgan bemorlarga jarrohlik amaliyotini oshiryapmiz. Oldin biz 30 kilogram va 30 kilogramdan yuqori bo'lgan bemorlarga buyrak transplantatsiyasini bajarardik. Hozir bugungi kundagi ko'rsatkichimiz bizi 15 kilogram, ya'ni eng yosh bemorimiz hozir 5 yoshli bemorga buyrak transplantatsiyasi amaliyoti muvaffaqiyatli bajarildi. Bu ko'rsatkichni yana ham biz tushirmoqchimiz, ya'ni 2 yosh, 3 yoshli buyrak yetishmovchilik bilan aziyat chekayotgan bolachalarga jarrohlik amaliyotlari rejalashtirilyapti. Sog'lom hayotga qaytgach yangi maqsadlar bilan yashayotgan yurtdoshlarimiz serob. Ular har daqiqani mazmunli o'tkazish shart deb hisoblashadi. Bu degani inson hayoti yakun emasligini, imkon borligini va bu ish o'zimizdan amalga oshirilayotganligi eshitib, bizda cheksiz quvonch paydo bo'lgan, umid paydo bo'ldi. 2020 yilning sentyabrda bizga oxirgi hududlarda shu doktorlar tomonidan qo'ng'iroq bo'lib, operatsiya qilishlarini ta'kidlashgan va operatsiyaga ketadigan odam bunchalik quvonch bilan operatsiyaga kelishi kamdan-kam holat bo'lsa kerak. Yotganmiz va 2020 yil 8-oktyabrda ushbu operatsiya jarayonini boshdan kechqizib, mana shundan buyon hali doktorlarga murojaat qilmasdan sog'lom hayot kechirib kelmoqda. Endi operatsiya o'tgandan keyin o'zi inson yangidan dunyoga kelgandek bo'lar ekan. Juda katta maqsadlarni oldimga qo'ydim. O'zimni pedagogik ilmiy faoliyatimni boshlaganman. 2 yil mobaynida izlanishlar olib borib, mana 2023 yilga kelib pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasiga ega bo'ldim. Og'ir xastalik bilan yillab kurashib, amaliyot o'tkazgach, yana bir jonga hayot baxsh eta olgan qahramon yurakli insonlar ham bor.
Uşa Uzbekistan'da poçka persetke açıldı deyişken paytı. Birinci nöbette kettik bize. Toshkentda poçka persetke açılgen iken. Lekin ota-onam menga indamasdan ketishdi. Umidvor bo'lmasin deb. Dadam donor bo'lgan ekan, hamma narsasi to'g'ri kelgandan keyin chaqirdilar ki Toshkentga shu pochka persatga qilmoqchimiz deyishdi. Yuragi bo'lmaydi dedi. Men aytdim, o'lsam shu operatsiya stolida o'laman dedim-da. Umidim bitta shundan edi. Baribir gemodializ olardim. 2019'da 1 Mart günü operasyonu kırdım. 15 Mart günü uşa ayak katırdım da. Uşa payıda aydı da, endi dedi, sizi tuğulgen günüyüz dedi, 1 Mart günü buldu, siz kaytattan tuğulduyuz dedi doktorlar. Şu payıda kısı kıldım da, şu hayatını kadir yaşında yeterken siz. Bir yıldan keyin toyumuz buldu, aile kurdum. Bir yıldan keyin farzandlı buldum. Bu o'tgan 6 yil davomida tibbiyotning bir yo'nalishidagina erishilgan natijalar. Oldinda esa yurtdoshlarimiz xotirjam, sog'lom va baxtli hayot kechirishi uchun yanada ulkan marralar ko'zlangan.